Izsiz sahrolarga ko'chdi umidlar. Yoshgina jonimni kemirdi hijron. Ne-ne orzularni o'ylagan edim, bari shamollarga uchdi, onajon. Har kimga ishondim, mehrimni berdim. Bir dasturxon uzra nonim yeyishdi. Qadrimni bilmadi, ulardek bo'ldim, o'zgarib qolibsan juda deyishdi. Bugun ulg'ayishning ta'mini totdim. Ko'rdim har kim nega erishganini. Va endi angladim o'sha kimsalar hayotda yaxshi dars berishganini. Onajon, dunyoda yo'qdir mendaqa. Umrini har kimga qilgan sadaqa.